Assalomu alaykum. Birinchi sinf tarbiya darsligi, maktabim, ikkinchi uyim mavzusi bo'yicha gaplashamiz. Darsimizning maqsadlari. Ta'limiy maqsad o'quvchilarga maktab ikkinchi uy ekanini tushuntirish. Tarbiyaviy maqsad maktab, o'qituvchi va sinfdoshlariga hurmatni shakllantirish, tozalik, intizom va do'stlikka o'rgatish. Rivojlantiruvchi maqsad esa nutq va fikrlash qobiliyatini rivojlantirishdan iborat bo'ladi. Darsimizni vaziyatni o'rganing rukni bilan boshlaymiz. Vaziyatda tasavvur qiling, sinfdoshingiz bexosdan partaga chizib qo'ydi. Siz bunday vaziyatda nima qilasiz? Degan savol bilan o'quvchilarga yuzlanamiz. O'quvchilar o'zlarining fikrlarini, mulohazalarini aytib o'tgandan so'ng, o'qituvchi ularga tuzatishlar kirgizadi. Ya'ni ayrim o'quvchilar aytib beramiz ustozga bexosdan chizib qo'yganini, ayrim o'quvchilar esa yashiramiz sinfdoshimizning bunday holatini degan javoblar bilan javob qaytarishi mumkin. Lekin biz partaga chizmasligini, u maktabning mulki ekanligini, uni ko'z qorachig'imizdek asrashimiz kerakligini, bizdan keyingi avlodga ham sog' salomat, omon, butun yetkazib berishimizni aytib o'tamiz. Keyingi bo'limda esa savollarga javob bering deyilgan. Bunday vaziyatda siz nima qilasiz? Maktab mulkini asrab-avaylash qanchalik muhim? Siz sinf xonasini asrashga qanday hissa qo'shasiz? Degan savollar bilan yana yuzlanamiz. O'qituvchi yordamini o'rganing bo'limi. Bu bo'limda siz o'quvchisiz va ko'p vaqtingiz maktabda o'tadi. Bu yerda ilm olasiz, yangi do'stlar orttirasiz, mustaqil hayotga tayyorlanasiz. Maktab ikkinchi uy sanaladi. Uni asrash, qadrlash, jihozlarini asrab-avaylash lozim. Chunki maktab boshqa bolalar, uka-singillarimizning bilim olishi uchun ham kerak deb ularga aytib o'tib ketamiz. She'r. Maktab bizning bog'imiz, sha'nu shavkat tojimiz. O'quv yozuvdan yetar har ishdan rivojimiz degan she'rlarni o'quvchilarga o'qib beramiz va keyingi darsda bu she'rni vazifa qilib beramiz. Savollarga javob bering. Nima uchun maktabga kelamiz? Nega maktabni ikkinchi uy deb ataymiz? Maktabda o'zimizni qanday tutishimiz kerak? Degan savollar bor. Bu savollardan maktabda o'zimizni qanday tutishimiz kerak degan savolga alohida e'tibor berishimiz kerak va buni har bir o'quvchidan so'rab chiqishimiz kerak. O'quvchilar o'zlarining fikrlarini berib bo'lgandan so'ng esa biz maktabning ichki qonun-qoidalarini ularni o'rgatib o'tishimiz kerak. Chunki o'quvchilar birinchi sinfdan boshlab ta'lim-tarbiyaga o'rgansa, ulg'aygan sari shu ta'lim-tarbiya bo'yicha ta'lim oladi, bilim oladi, maktabda shu ta'lim-tarbiya bo'yicha katta bo'ladi. Yozma topshiriq. Yozma topshiriqda bu qoidalar bizning bilim olishimizga yordam beradi. Rasmlarni mos matn bilan bog'lang. Ya'ni 5 ta rasm berilgan. Bu rasmlar bo'yicha o'quvchilardan qisqacha 4-5 ta gapdan iborat matn tuzishlarini so'raymiz va bu matnlarni o'qib chiqamiz. Birinchi rasmda o'quvchilar darsda o'tirishibdi. Ikkinchi rasmda o'quvchilar to'garakda, rasm to'garagi, texnologiya to'garaklarida qatnashishyapti. Uchinchi rasmda esa o'quvchilar darsda o'zini bilmaganini yoki bilganlarini o'quvchilarga, ya'ni sinfdoshlariga o'rgatishyapti. To'rtinchi darsda o'quvchilar, ya'ni bitta o'g'il bola o'quvchi daftarni yirtyapti, kitobni yirtib tashlayapti. 5-chi rasmda esa bu o'quvchi javob beryapti. Sinfdoshlaringiz bilan hamkorlikda ishlang. Topshiriq. O'qituvchingiz va sinfdoshlaringiz javobini diqqat bilan tinglang. Biror narsani tushunmasangiz so'rashdan qo'rqmang.
Uyga vazifani vaqtida bajaring. Agar dars payti nimadir demoqchi bo'lsangiz, qo'lingizni ko'tarib so'rashingiz mumkin degan qonun-qoidalar ham mavjud. Yozma topshiriq. Quyidagi rasmlar asosida matn tuzish kerak. O'qituvchi yordamida o'rganing bo'limi. Ustoz har bir inson hayotda muhim o'rin tutadi. U bizga bilim beradi, bilmaganlarimizni o'rgatadi, maktab qoidalari bilan tanishtiradi. Sizga insonlarning qaysi fazilatlari yoqadi deyilgan ekan? Sabrliligi, mehribonligi, talabchanligi, adolatliligi, xushmuomalaligi, aqlli, qat'iyatli, g'amxo'r, saxiy, sezgir, tartibli degan xislatlar berilgan ekan. Bularni qatnashtirib gap tuzish kerak. Xalq o'gitlari. Dono xalqimizda ustoz otangdek ulug' degan maqol bor. Odam kim bo'lishidan qat'iy nazar ustozlardan ta'lim olishi, o'rganishi zarur. Shunda hayotda yutuqlarga erishadi. Millatning ertangi kuni bugun bolalarga berilayotgan bilim va tarbiyaga bog'liq. Ustoz va o'qituvchilar bilimlarni avloddan avlodga yetkazadigan fidoyi insonlardir. Shuning uchun o'zbek xalqi orasida ustozlarning o'rni doim yuqori degan o'git bor ekan. Bu o'gitni ustozlarni otangdek ulug', ularni hurmatini joyiga qo'yish kerak, bergan bilimlarini o'rganish, ularni qolgan do'stlarimizga ham, sinfdoshlarimizga yetkazishdan iborat ekan. Ustozlarning o'rni haqida berib o'tilgan bu o'gitda. Tabiatni asrang degan qismida har bir varaq muhim matni bor ekan. Chiqindilar miqdorini kamaytirish haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? Masalan, varaqning ikkala tomonidan ham foydalanish mumkin. Bu ishingiz orqali daraxtlarni va atrof muhitni asrashga hissa qo'shasiz. Faqat bir tomoniga yozilgan qog'ozlarni esa axlatga tashlamang deb o'rgatib ketishimiz kerak o'quvchilarga. Uyga vazifa. Uyga vazifada o'ylab ko'ring va gaplarni to'ldiring degan vazifa berilgan ekan. Endi men bilib oldim. Endi men shuni qilaman. Endi men qilmayman degan gaplar berilgan va bu gaplar o'rnida nuqtalar o'rnida kerakli so'zlarni qo'yib o'tamiz. Darsimiz shundan iborat edi. Salomat bo'ling.